Mana akam kelib qoldi va gaplashib oldim. Gaplashishni olmayman. Короче, yuzimni hozir o'ylatib oling. O'ynaymiz bu. Do'stlar. Qo'rqib ketdim-yu. Yo'q, plast o'ynayman men. Tankmi bu? Do'stlar, mana bu setni, короче, do'stlar, menga yoqgan set bu. 5 ga saqlangan qilamiz va 6 ga turaversin. Do'stlar, menga hozir bu kerak emas. Buni qo'ysam nima deysiz? Yo'q. Mayda. Короче, do'stlar, men og'zimni yo og'zingni yop degan ekan. Xo'p, og'zimni yopdim. Nima qilasan? Yopdim. Og'zim. Ha, do'stlar, men zo'r set chiqardim, qaranglar. Menga qarab turinglar. Mana meni labimni ko'ringlar. Bu kerak hozir do'stlar bizlarga. Ha, do'stlar, aytgancha buni olib tashlab bizlar yuzimizni shunday qilib qo'ysak nima bo'ladi? Hozir topamiz, hozir qayerda endi? Mana qaranglar. Urushlarga set. Mana buni kiymoqchi edim. Короче, buni kiymaymiz. Buni ostida men nima ko'rganimni qaranglar. Endi bu вообще ketadi-yu, bolalar. Undan boshqalarini tekshirib ko'ramiz. Undan boshqalari voy. Do'stlar, buni qo'ysakchi, endi sal qo'rqinchliroq bo'lishim kerakman. Nima yuzingni ko'rsataverasan menga? Olib ket yuzingni. Shapaloq yeysanmi lekin? Ozg'in. Qoch! Mendan qo'rqadi ekan. Yig'laging kelmasa ayt. Mana bu yoqdan kachu bor ekanlar. Mana bu yerda qaranglar. Короче. Voy. Turim nima bo'lyapti do'stlar? Nima qildi yuzimga men? Do'stlar, yuzni. Menga u yuz emas, brat. Men o'zimni shaxsiy yuzim bor. Deb aldab qo'yaylik-da. Mana. Gapir. Nima deysizlar do'stlar? Yuzdan necha kommentariyaga yozib qolinglar. Bozini ko'ramiz. Короче, bu yoqda nima bu nima? Shtonni qara. Kayfi bu yo'q hozir bizlarga. Bularing jondan bu kerak menga. Mana meni setim. O'zimni shaxsiy o'zimni chiqargim keldi. Voy, buni qaranglar. Aka, salom lekin nima qilyapsiz? Ovqatlantirib, brat, dada. Dada demoqchi. Voy! Sizlarni yoningizda o'tirsam bo'ladimi, bratanlar? Yonlaringda o'tiradigan joy yo'q. Ana man Lamborghini ketdim. Cho'kim nima? Lamborghini haydayapman, bolalar. Aka, men qoshimga kelib ket. Короче, do'stlar, man Lamborghini haydayapman. Ukamga ketmay ekansan-da. Hozir хуёвский chiqarib ekan shekilli ekan. Voy. Qara, tepaga sakrab chiqaman. Ana senga kerak bo'lsa. Sakra. Assalomu alaykum. Nima? Mana. Diga vd vd. Qalaysiz, Muhammadjon? Hozir do'stlar, mana qaranglar. Narutoga qarshi maxluq paq deb og'zini bir Aka, shuni ishtoni topib beraymi? Shuni ishtoni bor. Yo'q, kerak emas menga. Men ishtoni unga kiymayman. Короче, do'stlar, mana voy do'stlar, mana buni qaranglar kattaligini. Voy, bu ham katta, bu ham katta. Bu qanday katta? Voy, bu ham katta. Bu-chi? Endi bu. Endi bu ketadi shekilli. Bu ana endi bo'ladi. Among Us. Among Us. Hozir do'stlar, ortimizga hozir nimaga qanotga emas. Короче, bu yerga bizlar. Ha, do'stlar, men bu yoqqa kirib buni qo'yib olmoqchi edim. Qanot. Buni ham bo'lmaydi. Короче, do'stlar, bizlarga bu kerak. Bu kerak. Короче, endi ana bu kachok bo'lib ketdi o'zicha. Ikkala katama mana qara, yonimda go'jaman. Go'jaman. Olib tashlaylik. Man do'stlar go'jaman. Meni Go'ja Satoru deb chaqiringlar. Bitta qanotim bo'ladi. Ay, nima qilding? Yo'qol shu. Короче, men yashirinib turaman. Yashirinib turganda ham bu yerda turaylik. Yonimizda dragonlarni qarang. Dragon tursin. Va do'stlar, bizlarga обязательно kerak narsa bu mana creeper va enderman. Olib tashlaymiz. Foldenni ana man Minecraftdaman-ku. Minecraftda bu. Mana buni olshamchi. Mana buni. Kerak emas ekan do'stlar. Hech qaysi kerak emas. Backflip. Короче, hech narsa kerak emas. Oh. Qayerlarda narsa Narsalar bor ekan. Ko'rib chiqamiz. Buni qarang. Bu bizlarga og'riq kerak, bu og'riq. Bu ham kerak. Ketdi. Yo'q. Bu yoq ostiga. Do'stlar, bu bolamizmi, короче. Qaranglar. Короче, do'stlar, bizlar topishimiz kerak. Hozir topaman. Mana topdim do'stlar, o'zimni topdim mana. Bu bolani qaranglar. Voy, ketadi-yu bu bolani. Endi mana buni sal yo'q olib tashlaydi chetimni. Ha, aytgancha do'stlar, chetim bor mana. Chetim bor. Chetim bor. O'ylasanglar kerak, chetni qayerdan oldinglar deb. Rekojondan. Voh. Voy. O'chirmayman deb qo'ygan narsamni o'chirib. Endi qaytadan boshlashim kerak-ku. Qaytadan. Voy do'stlar, endi mana ikkala oyog'ini ham tashlashimiz kerak. Endi qo'yiladi. Voy! Bularni qara. Endi nima? Nima deysizlar endi? Endi qo'yildi. Do'stlar, aytgancha men bu kiyimimni olib tashlaydiganman. Ostlariga o'tkazamiz. Buni ham olib tashlaymiz. Qop-qora futbolka kiyib olamiz-da. Короче, bizlar do'stlar Neymarni kiyimini topishimiz kerak. Hozircha buni kiyamiz. Ronaldomi bu? Ronaldo. Ronaldomi? Kim o'zi bu bilmayman. Lamine Yamal bor ekan do'stlar. Hozir topishim mumkin. Voy, xakerni boshlari ko'p ekan. Короче, hozir topdim. Neymar. Olib tashlaymiz. Ana, endi men qo'yib keladi do'stlar buni. Nechaga saqlanib etamiz endi buni. Nechaga? 6ga saqlanib etaylik. Ketdi-yu bola. Ketdi-yu. Bularni olib tashlaylik endi. Bu ovuralarni olib tashlaylik. Turganimizni ham, boshimizni ham olishimiz kerak aytgancha. Bo'ldi. Men Minecraftga set chiqarmoqchiman. Buni qolishga kerak. Ha. Tochni bu qoladi do'stlar. Hozir bu yerlarda do'stlar men nima ko'rdim? Qaranglar. Ikki qo'l kiymaydi ekan. Nima? Qanday kiyim bu? Voy, Wi-Fi o'chib qoldi-yu. Sizlar bilan bo'lgan men Demo Blocks, yanada sizlar bilan bo'lgan o'tgan.